Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz va ko'rsatuvimizni O'zbekiston san'at va madaniyat institutining bitiruvchilari ijrosidagi ajoyib bir tarona bilan boshlasak. Yaxshi. Muhabbat ya provan o'zgari rosma, chechak ochilsin deb kutgani rosma. Sevgi gulshanida bir lola bo'lib, bulbulning mehrini tutgani rosma. Tog'lardek batona tilayman senga, daryodek jo'shqin bor sevgi bobida. Va'danga vafoli bo'lsang sen uchun, sahifa ochur baxt kitobida. Sevgi fazosinda uchganlar ko'pdi, hayolda yulduzi quchganlar ko'pdi. Uchganlar ko'pdi, hattoki dengizni tubiga sho'ng'ib, aslida vafodan qochganlar ko'pdi. Qochganlar ko'pdi. Matni esdan chiqdimi? Orzu niyatlarga to'la bitiruvchilar katta hayot sari qadam tashlashga tayyor. Albatta. Oxirgi yilga kelib, bitirishimizni his qilishni boshladik. Birinchi, ikkinchi kurslarni to'lib, toshib, mazza qilib o'qib oldik. Uchinchi, to'rtinchi kurslar esa bir pasda o'tib ketdi. Ko'pchiligimizni ichimizda shu narsa o'tyaptiki, qani degani ko'proq vaqt bo'lsa, ko'proq o'qib olsak degan narsa o'tyapti, to'g'rimi? Albatta. Ayniqsa, ushbu o'quv yilining yakuni siz uchun tadbirlarga, taassurotlarga boy bo'ldi. Biz kursimiz bilan spektaklimizni Ozarbayjon davlatiga olib bordik. Arshim Malalan spektaklini qo'yib keldik va chiroyli xotiralarga boy holda qaytib keldik. Va hamkasblarimizning ko'rsatuvida ham ishtirok etdingiz. Shunaqa bo'ldi. Ha, bir parchasini keling tomosha qilsak. Nahotki meni bir ko'rishda yoqtirib qolgan bo'lsa. Ha, bir ko'rishda yo'q. Sizni ko'rdim, yuragim sevdi. Bilasizmi, xonim, sizni ko'rishim bilanoq yuragim qinidan chiqib ketay dedi. Menda ham xuddi shunday bo'ldi. O'yranib turfan oldim, ko'ranar ishdan oldim. O'yranib turfan oldim, ko'ranar ishdan oldim. Har bir dardda ben oldim. Seni gördüm ben oldum, her bir dertte ben oldum. Seni gördüm ben oldum. Hiç kimse görmezdi, sırrımı söylemezdi. Hiç kimse görmezdi, sırrımı söylemezdi. Zaynajon deb magistraturada o'qishga taklif qilishyapti. Qolamiz, kelinglar o'qitamiz. Darvoqa o'qishni davom ettirish niyat bormi? Bor, bor. Ne ikkilanyapsiz? Lekin Husniddinda niyat bor. Albatta. Ha? Men o'tgan yili tamomlagandingiz. Biz o'tgan yili tamomladik. Ozgina tanaffus qildik-da. Endi bir yana xudo xorizda davom ettiramiz. Tanaffus paytida ijoddan to'xtamadingiz? Yo'q, yo'q. Tom ma'noda muxlislar bilan yonma-yon bo'lib. Albatta. Ha, qo'shiqlarni ularga taqdim ettingiz. Shunaqa. Keling bir videoni tomosha qilsak. Yoshligingizni eslaysizmi yoshligingizni? Nima deydi? Yoshligingizni eslaysizmi deyapti. Eslayman, u. Yechinda jon chiqib ketdi-da. Ya, bo'ldi. Sizni esingizga solaman hozir. Qani yana qaytib kelsam 18 yoshim. Qani yana muhabbatdan aylansa boshim. Voy aylanaylik, aylanaylik. Voy jonim, jonim. Aytqalam qoshim. Qaytib kelarmikan yana yoshligim mening. Voy aylanaylik. Qaytib kelarmikan yana yoshligim mening. Sizlar yoshlikka kirib yuraylik. Mahallamizni kirorish qismi bu. Bu joy. Shu uydan ko'chaga chiqib ketyapti mashinamda.
Qarasam, 3 ta xolamiz o'zimizga qo'shnilar o'tirishgan ekan suhbatlashib. Siz shularga ashula aytib beray dedim. 3 ta edi bular, bittasi videoga olyapti. Endi syomka qilgan odam yo'q dedi. Men o'zim bitta o'zim edim. Syomka qilib turing, men ashula aytib beraman dedim. Keyin bu ushatib qo'ydim-da, qaysini bosaman deyapti. O'zi bosib qo'yganman, olavering dedim. Keyin boshladik, ashulani aytib berdim. Onaxonning ko'zlari yosh keldi. Yoshligini eslashdi. 2 millionga yaqin prosmotr bo'ldi. Ayni paytda bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham yoshlik damlarini yodga olishlari uchun tinglaymizmi? Albatta. Ushbu qo'shiqni. Qani yana qaytib kelsa 18 yoshi. Qani yana muhabbatdan aylansa boshim. Sen ham qaytib kelarmiding, ayt qaram qoshim. Qaytib kelarmisan yana yoshligim mening. Qaytib kelarmikan yana yoshligim mening. Kelsang agar ko'zlaringga xumor boqardi. Shoh soy bo'lib kelsang agar senla boqardim. Yuragingga otash qalbin qayta yoqardim. Qaytib kelarmisan yana yoshligim mening. Qaytib kelarmikan yana yoshligim mening. O'zingiz yosh bo'la turib, mana shunday dard bilan ijro etyapsiz. Maktabni tamomladik. Bitta etap yoshlik tugadi. Kollejga kirdik. Uni tamomlayotganimizda ham ulg'ayganimizni sezdik-da. Keyin institutga kirdik. Ulg'ayganda hamma talabalar 4-kursda yetar bilar ekanda. Aynan yakuniy imtihonlar yaqinlashganda. Albatta. Diplom spektakl jarayonida bir-biriga mehr oshib ketar ekan kursdoshlar. Bir-birini qadriga yetar ekan. Ko'zimizga yosh kelgan bitirayotganimizda u damlar qaytmaydi. Hamma narsaning o'zini vaqti, soati, belgilangan muddati bor ekan. O'rniga qo'yib chiqsangiz, vaqt o'tib afsuslanib, eh deb qolmas ekan. Shuni endi mana katta bo'lib, yoshimizga yosh qo'shilib sekin tushunib boramiz. Teatrda ishlamoqchiman. Yoki diydor, yoki muqimiy teatrida. O'zi asosiy soha ham ashulachilik-ku, lekin teatrni ham men boshqacha yaxshi ko'rib qolganman. Yangi qo'shiqlar ham bo'ladimi? Albatta, albatta bo'ladi. Tashab qo'yish yo'q. Joyingizdagi qo'shiqlar boshqa tengdoshlaringizni ilhomlantirib, yangiliklarga turtki bo'lmoqda va keling shu o'rinda yana mehmonlarimizni taklif etsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yil oliy o'quv yurtini tamomlayapsiz va katta bir loyihaga qo'l urgansiz. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti 4-chi bosqich talabasiman va bitiruv amaliyaviy ish sifatida raqamli texnologiyalar asosida korxona xarajatlarini boshqarish mavzusini oldim. Aynan shu mavzu borasida hozir izlanishdaman. Boshqalar uchun murakkab bir mavzudek tuyuladi. Aslida esa ishlab chiqarish korxonalarida ham programmalarni qo'llab, ularni xarajatlarini boshqarish usullarini yengillashtirish bu korxonaning moliyaviy iqtisodiy faoliyatiga katta foyda bo'ladi bu. Sanobarning ishi tatbiq etiladigan bo'lsa, nafaqat hisobchilar va korxona rahbarlari, balki barchamiz foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Qulaylik yaratiladi. Birgina nigoh orqali. Meni magistrlik dissertatsiyamda to'lov tizimlarini amaliy dastur yordamida mukammallashtirish. To'lovni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, mana shu dasturni qo'llab, yuzingiz va emotsiyalaringiz bilan birgalikda to'lov oshiramiz. Kartasiz. Kartasiz. Aktyorlar aldasachi. Mimikalari bilan. Bu albatta neyron tarmoqlarimizni biladimi? Aniqligi bilan albatta inobatga olingan. Chunki hissiyotlarning turi ko'p. Boshqa shaxsga aylanib. Lekin eng asosiysi ko'zlar aldamaydi.
amaliy dasturini test qilib ko'rdik. Noyabr va dekabr oylarida Biruniy metro stansiyasida ham ishlatib ko'rdik. Bu endi jarayonlarni ham ancha tezlashtiradi. Ha, albatta. Va har xil hujumlardan bartaraf etishga yordam beradi. Endi hozir ko'pchilik erinchoq. Ortiqcha harakat qilgisi ham kelmaydi. Bu dasturda esa keldingiz, qaradingiz. O'tib ketdingiz, avtomatik ravishda kartangizdan pul yechiladi. Ha, yuzingizni aniqlab va tanigandan so'ng. Qiziq. Aslida bu kabi dasturlar xorijda bor, jumladan Xitoyda, Yaponiyada. Bizning yangiligimiz shundan iboratki, biz emotsiya bilan birgalikda yuzni aniqlab taniymiz. 7 xil emotsiyadan foydalangan holatda odamni autentifikatsiya qilamiz, tanib olamiz va shundan keyin yuzdan foydalangan holatda aniq shu insonmi yo'qmi aniqlaymiz. Menimcha faqatgina bitta funksiyani qoldirish kerak. Agar tabassum qilsagina keyin pul yechiladi. Kayfiyati yo'q bo'lganda ham beixtiyor zo'r kashfiyat bo'ladi. Pul berayotgan ekan. Tabassum qilishga undaydi. Va suhbatimiz davomida barcha tabassum qilish uchun mana Daler juda xomish o'tiribdi. Tabassum qilish uchun xilola tinglaymizmi? Ha? Ozgina bo'lsa ham tabassum bo'ldi. Muhammad Yusuf lekin tabassum bo'lmadi. Ha? Muhammad Yusuf ham muhim bir loyiha bilan band, uning loyihasi haqida hozir to'xtalib o'tamiz. Unga qadar esa mana hissiyotlar haqida gapirdik. Bir lavhamizni tomosha qilsak. Fabrizio 37 yil oldin qo'lidan ayrilgan edi. Shvetsiyalik neyroxirurg kashf etgan yangi ixtiro sabab u ilk bor o'zga inson qo'lini siqib ko'rishganini his qilmoqda. Men allaqachon qo'l sezgilari borligini ham unutib qo'ygandim. Bu protezda esa issiq va sovuqni oddiy qo'llarga nisbatan ham aniqroq sezyapman. Olimlar ishlab chiqqan mini-touch yordamida protez qo'llar bilan ham biror bir buyumga yaqinlashganda uning haroratini his etish mumkin. Hozirda mijoz haqiqiy insonga yoki sun'iy qo'lga tegayotgani sinovdan o'tkazilyapti. Issiq va sovuqni bilish imkoniyati bu sizni nimaga yaqinlashayotganingizni aniqlashga ko'maklashadi. Misol uchun metal buyumni olganimni uning taftidan ajrata olaman. Olimlarning fikricha ushbu kashfiyot insonga faqatgina funksional yordam berish bilan chegaralanmay, balki uning ruhiyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bu haqda bizga mijozlarning o'zlari aytishgan. Ya'ni ular uchun yaqin inson bilan qo'l berib ko'rishayotganda uning taftini his qilish juda muhim. Endi tadqiqotchilar bunday moslama bilan uy ro'zg'or ishlarini ham bajarish imkoniyatini yaratishmoqchi. Buning uchun mini-touchni barmoqlar, kaft va qo'lning eng ko'p harakatlanadigan qismlariga ham o'rnatish rejalashtirilgan. Qanaqa zo'r kashfiyotlar buni shunga muhtoj bo'lgan insonlarga berish, ularning emotsiyasi juda ham zo'r. Muhammad Yusuf, sizning loyihangiz ham? Mening loyiham yuqorida keltirilgan loyihalardan biroz farq qiladi. Kimyogarman. Hozirgi kunda shisha izolyatorlar bo'yicha ish olib boryapmiz. Ya'ni elektr bizga ma'lum bo'lishi uchun yuqori elektr tarmoq liniyalari uchun shisha izolyatorlar ishlab chiqarish. O'zbekiston sharoitida asosan elektrotexnik chinnidan tayyorlangan materiallar ishlatiladi. Endi unga alternativ sifatida shisha izolyatorlarni olib kirmoqchimiz. Tokni undan ko'ra kamroq o'tkazadi. Ya'ni yo'qotish kamroq bo'ladi. Yo'qotishga tejab qolinadi. Ha, shunaqa. Undan tashqari vaqt o'tishi bilan agressiv iqlim ta'sirida o'z xosalarini yo'qotmaydi va uzoq vaqt xizmat qilishga yordam beradi. Ya'ni kimyogar ekansiz, formulalar bilan ishlaysiz-a?
sevgi formulasini topdingizmi yo'qmi? Shuni ayting. Yo'q, hali topmadim. Kimyoviy formulalarga nisbatan ancha qiyinroq ekan. Ha, murakkab. Murakkab. O'qish davrimda kursdoshlarim bilan o'tkazgan vaqtlarim eng esda qoladigan payt bo'ldi. Chunki kursdoshlarim bilan birgalikda o'qib, birgalikda tadqiqotlarimiz haqidagi fikr mulohazamiz bilan bo'lishganimizda yokida o'tbetga borib vaqt o'tkazganimizda baribir ham student davrlarimiz esimda bo'ladi. Mana shunday samimiy davrada odatda yangi g'oyalar tug'iladi. Hozir namoyish etadigan lavhadagi ixtiro ham mana shunday hamfikr insonlarning hamjihatligi natijasida yuzaga kelgan. Keling tomosha qilsak. Yaponiyaliklar ixtiro qilgan ushbu qoshiq bilan tuz iste'molini nazorat qilish mumkin. Uning yordamida taom tanovul qilganda xo'randalar tuz ta'mini yanada kuchliroq his etadilar. 600 grammlik qoshiq ichiga kichik akkumulyator o'rnatilgan. Qoshiqda ozginadan ovqat yegan kishi tili undagi natriyning bir chetiga tegadi. Mikroto'lqin yordamida biz tuz to'liq yetib borishini ta'minlaymiz. Aynan shu vaqt tuzi past taom ham xuddi me'yordagi kabi tuyuladi. Sho'r mahsulotlarini ko'p iste'mol qilish insult va boshqa xavfli kasalliklarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, bunday insonlar doimiy yuqori qon bosimidan aziyat chekadilar. Bu qoshiq yaponiyaliklar uchun juda muhim kashfiyot bo'ldi. Boisi, ushbu mamlakatda katta yoshdagilar kunlik ratsionida o'rtacha 10 gram tuz bor. Bu esa Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya etgan normadan 2 barobar ko'p. Yaponlar tuz iste'molini keskin qisqartirishlari kerak, ammo parhez taomlarga ko'nikish ular uchun oson emas. Bu qoshiqni ixtiro qilib, ularni sho'r ovqatdan uzoqlashishlari va yengil taomlarga o'rganishlariga erishmoqchimiz. Kompaniya may oyi oxiriga qadar 200 dan ortiq qoshiqni onlayn tarzda sotgan. Donasi 130 AQSh dollari atrofida bo'lgan bunday aqlli oshxona buyumi shu oyda chegaralangan miqdorda ochiq do'konlarda sotila boshlanadi. 2025 yildan boshlab xorij mamlakatlariga eksport qilinishi ham ko'zda tutilgan. Faqatgina bir minusi bor menimcha. Agar qizlar foydalanadigan bo'lsa, bunday qoshiqdan sevib qolganmi yoki yo'qmi bilib bo'lmaydi. Chunki aytishadi aga ha tuzni me'yordan ortiq soladigan bo'lsa shunaqa ham qila ola bo'ladi bo'lgan. Dağ başında kuzu var, ahu kemiği gözü var. Dağ başında kuzu var, ahu kemiği gözü var. Kız oğlanı severse kimi ana sözü var. Oğlan kızını severse kimi ana sözü var. Feridem ay Feridem, güzel kız sen Feridem. Feridem ay Feridem, güzel kız sen Feridem. Bir bakmışsan bir de bak menin güzel Feridem. Bir bakmışsan bir de bak menin güzel Feridem. Bir bakmışsan bir de bak menin güzel Feridem. Sanoqli kunlardan so'ng diplomlarni olasiz. Rejalar qanaqa endi? Hozir ham ishlayman. Axborot texnologiyalar sohasida ishlayman. Ham iqtisod ham IT-ga taalluqli bo'lgani uchun fakultetim keyingi yo'nalishimni IT-da olib ketishni o'ylab turibman. Sizni ham allaqachon ishga taklif etishganmi? Bir nechta takliflar bor, lekin men o'sha o'qishimni davom ettirmoqchiman, ya'ni magistratura bosqichini o'qimoqchiman. Janubiy Koreyada o'qimoqchiman, chunki Janubiy Koreya elektrotexnika yo'nalishida yetakchi mamlakat hisoblanadi. U yoqda orttirgan tajribamni O'zbekistonga kelib sinamoqchiman. Ta'lim olish istagida bo'lgan yoshlar uchun imkoniyatlar. Keyin istasa o'zimizning oliy o'quv yurtlarida yoki xorijda tahsil olishi mumkin va shunga yarasha maqsadlarni ham katta qo'yish kerak. Magistraturani tamomlagan bo'lsam ham Double Degree Erasmus Plus programmasi bo'yicha Avstriya davlatida bir semestr o'qib va Avstriya davlatini diplomini olishga erishdim. Tabriklaymiz. Rahmat. Lekin bu men uchun to'xtash emas. Keyinchalik PhD qilish niyatim bor va nufuzli xalqaro kompaniyalarda ishlash niyatim bor. Rejalar katta. Juda ham katta. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Dasturimiz so'ngida Husniddin nima tinglaymiz? Yangi bitta ashurlar bor. Aha. Chunki o'zingiz yozasiz, ha, she'r ham yozasiz. O'zim ashurlarim. Ko'nglim shaharli qizda sevishib qolganmiza, men uchun yagona u yurakdan urgan sizda.
sani lablaring voy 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 ko'zlaring bu qiz faqat meniki ey gap otmalaring Shunda ko'rganman seni, qiynavormagan meni. Ozgina jahlim yomon, sevaman degin chiqqani. Nisa sevaman deydi. Voy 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 seni lablaring. Voy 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 ko'zlaring. Bu qiz faqat meniki. Ey, qaramalaring.